Salam dostlar, bugün mən sizlərə YouTube afisiyanəsi haqqında aytib düşündürüb ötməkçəm. Çünki YouTube afisiyanəsi haqqında düşündürüb ötsəm, kəyinki video dərslərimdə sizlərə kerək boladigan nərsələr, məlumatlarını şu yerdə yazıb qaldıramə. Qanday məlumatlar deyib öyrənətkən bolsanız ki, kəyinki video dərslərimdə sizlərə qan şəxsi kompüterlərə kerək boladigan proqramalarını şu yerdə internetdən osongina sıxacaq qılıb olışınız üçün yaratıb verəmə şərait. Shuning uchun men sizlarga hozir shu YouTube ofisiyanasi haqida ko'rsatib o'tsam, ertaga sizlar shu programmani topib qiynalmasliklaringiz uchun onsot yerini qo'yib qo'yaman. Men sizlarga hozir YouTube ofisiyanasi haqida sizlarga qayerdaligini ko'rsataman. Masalan, hozir bitta videoni tanlaymiz bu yerdan. Masalan, mana yangari qizil askar degan shu videomga kiraman. Mana videoga ham kirdik. Mana men videoning boshida shunday deb yozganman. Diqqat, hurmatli video tomosha qilib o'tirganlar, videoga qo'ygan musiqam yo'qmagan bo'lsa, ofisiyani ochib o'qing. Shu yerda yozib qo'yganman. Savol bo'lsa, kommentariyada qoldiring deb yozganman. Mana endi ofisiyani qayerda bu yo'l bo'ladi bu yerda. Mana hozir sizlarga video telefonlaringizda ko'rgan paytlaringizda hammangda shunday tuzilishda bo'ladi. Mana hozir qizil bilan dumaloq qilib olib qo'yaman. Mana ko'rib qo'yganlaringiz uchun qizil bilan dumaloq olib ko'rsatdim. Mana o'shani bitta uchburchak, o'sha bitta uchburchakning ustiga bosamiz. Mana ko'rib turganlaringiz uchun bitta uchburchakning ustiga bosgandim. Mana men yozib qo'ygan ma'lumotlar bu yerda chiqdi. Hurmatli video tomoshabinlar, bunday musiqa qo'yishimga sabab YouTube'da yangi shunday bir qonun chiqdi. U qonunda shunday deb yozilgan. Internetga chiqqan musiqa bo'ladimi yoki YouTube'ga chiqqan musiqa bo'ladimi, siz u musiqadan foydalana olmaysiz. Agarda foydalansangiz, shu videodan tushgan daromad musiqa birinchi bo'lib chiqqan odamga o'tadi yoki video avtomatik ravishda ilinib qoladi deb shu yerga yozib qo'yganman. Shuning uchun men hozir sizlarga buni ko'rsatishga sabab mana pastda men shunday deb yozaman, yoki shu programma skachat qilib olish uchun shu yerga kiring, programmani skachat qilib oling deb yozib qo'ysam, mana shu ofisiyada ochib o'qiganlaringizlarda shu yerga bossangizlar, mana shunday qilib ko'k rangda olinib qo'ygan bo'ladi. Mana qizil bilan belgilab qo'yaman. Mana shunday joyga kirib bemalol shu programmalarni yuklab olishlaringiz mumkin yoki Telegram manzillarimni qoldiraman. Shu yerdan kirib Telegram manzillarimga kirib menga murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Men video qo'ygan paytim bemalol ofisiyaga kirib bemalol ko'rib skachat qilib olishlaringiz mumkin deb yozib aytib o'taman. Agarda videomizni yoqqan bo'lsa like bosing va videomizni birinchi bo'lib tomosha qilib o'tirganlar bo'lsa videomizni kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Eng zo'r videolarimiz hali oldinda. Shaxsiy kompyuterlaringizda qanday qilib Windows urish va uni ishlashlarini aytib o'tamiz. Hozircha sog' bo'ling, salomat bo'ling.